Do'stlar, ikki xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Elektr, gazlar qatorida. Так, to'rt xo'jalik и o'rtada joylashgan bo'ladi. Yurtdoshlar, lokatsiyasini to'liq tushuntirib o'tamiz. Kirgandan прихожка miz. Videomiz to'liq o'tkazmasdan to'liq ko'ringlar. Yurtdoshlar, yurt tanlading. Прихожка m, demir eshiklar, прихожка miz, ammellari обои. Yurtdoshlar, g'ollamiz o'sha turibdi. Bu yerimiz санузел, hojatxonamiz bo'ladi. Mana. Hamma narsamiz tayyor. Потолок lar натяжной. Bir varianti bor. Ikkilamchi kredit bor. Ikkilamchi kredit asosidan beriladi joyimiz. Двухконтурный котёл imiz ham bor. Ikkilamchida ham hamma biladi. Aytib qo'ymak shart emas. Bu yerimizda стиралка mashinkasi ham bor. Mana gaz, свет, suvda muammosi yo'q, yurtdoshlar. Ikkilamchi variantimiz ham bor. Hamma narsamiz kreditga chiqadi joyimiz. Bu yerimiz mehmonxonamiz bo'ladi. Закрытый balkonimiz bo'ladi. Mana холодильник imiz ham turibdi shu yerda. Yurtdoshlar, потолок larimiz натяжной, lyustra, hamma narsasi bor. Bu yonimizga kelaversak, bu yonimiz спальня si bo'ladi. Спальня miz ham yurtdoshlar, hammalari oynalari plastik ramadan. Yurtdoshlar, bu yerimiz спальня si. G'ollarimiz hamma narsa to'shab turibdi. Narxi ekranda yoziladi. Telefonlarimizni kutib qolamiz. Joyimiz sotuvda, ikkilamchi bo'lsa ham beriladi.